40 yoshiga kirganda payg'ambarlik berildi. Alloh birdir deganda butlar yerga yiqildi. 40 yoshiga kirganda payg'ambarlik berildi. Alloh birdir deganda butlar yerga yiqildi. Allohumma salli ala Muhammad. Allohumma barik ala Muhammad. اللهم صل على محمد. اللهم بارك على محمد.